Hormela bolalar, Umarbek kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda Kashmir dahshatli minoralarning 8-chi quruqlari va imkon bo'lsa katta shamol oddiy minorasining 1-chi quruqini tezda o'tib ketishga harakat qilaman. O'ylaymanki, bu minoralardan epiklar, almaz jangchilar borasida Slyaniyani olishim mumkin. Faqatgina dahshatli minoradan bitta dona bo'riboyvachani Slyaniyaga olishim mumkin. Qolgan 2 minorada esa aniq sotuv bo'ladi. Videoni qisqa tanovvuzdan so'ng davom ettiramiz. Mortal Kombat Mobile eng sifatli va tezkor o'yin valyuta do'koni Apple Let's Play'ga xush kelibsiz. Eng sifatli tezkor dushalar, cheklanmagan ajdar toshlari, kripto yuraklari, istalgan turdagi donat to'plamlar. Buyurtma berayotganda kodni kiriting. Bonus olish uchun kod izohda. Xullaschi, bu Kashmir minorasining bosslariga qarshi men klassik reynni o'zida bitta urinishda hech qanday epiklarni ishlatmagan holatda o'tib ketishni mo'ljal qilib turibman. Bianitski glass o'lim belgisi tushganda qaqshatki zarbalarga yaxshigina qo'shimcha beradi. Maska SP'larni tezda quvvatlash uchun, tornado usileni olish uchun va grim atrisyora qaqshatki zarbalarni kiritgandan keyin yaxshigina uronlarni kirgizish hamda qalqon buzar noyob kartasi Cyrex hamda Kung Lao ikkalasi Renni yaxshigina boost qilib beradi deb o'ylayman. Muhimi hozirman bu yerda. Living, ya'ni jamoaviy jalla effektini tashlay olsam bo'lgani. Hozircha Freddyni o'ziga tashlay olaman. Plash Argusi bo'lganda jamoaviy jallani bitta ikkinchi spektrum kiritganda tashlasam bo'lardi. Xo'p, hozircha ikkini amallab yig'ib olaman-u, ana undan keyin birinchi spektrumlarni kiritib, bu bosslarning mazasini qochirib boraman. Bu reynda turgan noyob kartalar juda ham zo'r noyob kartalar sirasiga kiradi. Uronni ko'raylik, 239 ming, qalqon buzilgan o'lim belgisi bor, 385 ming. Freddyga men ko'proq o'lim belgisini tashlab, Ken Space Prium kiritganimda chamasi 500 ming, 600 mingcha uronlar bemalol chiqib berardi. Shu Jason hozircha tushmaganda zo'r bo'lardi-yu. Obbo, Cyrex ketib qoldi. Endi Jason nimani faqatgina asosiy zarbalarni o'zida jang maydonidan chiqarib yuborishim kerak. O'rtoqli Reynda noyob kartalar turgan bo'lsa ham, u kiritib borayotgan uronlar soni aql qilib bovar qilib bo'lmas darajada tilxam aylanmay qoldi. Hozir men Jasonni bir amallab o'ldirib olishim kerak, lekin qochib ketdi. Kung Lao o'ldi, demak raqiblarimda qalqonlar ishlashni boshlaydi. Hozir ko'ramiz, ana smirtelni chiqib keldi. Charm yuzda qalqon ishlashni boshladi. Lekin yaxshi hamki, men bu yerda grimatrisyorani taqib qo'yimman. Jamoaviy jallani afsuski tushira oldimmikini? Yo'q, endi tushirib, birinchi spesprionni to'ldirib, anundan keyin Jasonni o'ldirib qo'yishimga kuchim yetarmikan? A, bo'ldi, Jasonda 1 HP bor, o'lim belgisi ham bor. Yaxshigina chiroyli qilib o'tib ketdim deb o'ylayman, lekin men ko'proq jamoaviy jallan tashab, ana undan keyin birinchi space prime kiritib, katta uronlar sonini bir ko'rmoqchi edim. Ham mayli. O'ylaymanki, keyingi urinishlarda bir harakat qilib ko'raman. Endi epiklar borasida menga o'rtoqlar bilasizlar, Kurtka Ubitsi 6-chi slayniga tushdi. Nahotki ishqilib bu minorani yana 2 marotaba o'ynay olaman. O'ylaymanki, bu kurtkani 8-chi slayniga balkim randomdan ham tushib qolsa X holatigacha ham kuchaytirib olishim mumkin. Ishqilib shu bir tengi qimmat bo'lsa-da bu epikni ham X-gacha kuchaytirib olsam o'zimga yaxshi, chunki epik sandiqlarini ochib borib shu kurtkani aptini to'g'risi ko'rgim kelmayapti-da, bekorga katta-katta miqdorda ajdar toshlarimni bu epik kartaga ishlatkim kelmayapti. Xo'p, bu bosschalardan ham o'tib oldi. Endi
kechqurun ana bu dahshatli minoraning bosslariga qarshi bir jangni boshlayman. Bundan avval men psixologik bombani slyaniyasini ko'tarib qo'ymoqchiman. 3ta upgrade kartam bor. Hozirda buni 5-chi slyaniyaga kuchaytirib olib, sal turib dahshatli minoraning urinishlari ham yengilanadi. Va u bosschalarni tez o'tib ketib, bo'ri boy va chan shu 9-chi slyaniyaga yilib ketaman deb umid qilib turibman. Demak, bu yerda barcha epic kartalarim emas, 3tasi 5, mana bu 4. Bularni ham ayniqsa brutality epic kartalarni sekin-astalik bilan slyaniyasini ko'tarib qo'yishim kerak. Umid qilamanki, tez orada kuchaytirib olaman. Juda ham yaxshi. Xo'p, endi hozir 1-2 daqiqadan keyin dahshatli minoraning urinishlari yengilab qolinadi. Xo'sh, dahshatli minoraning 8-chi qurug'idagi bosschalarga qarshi o'sha minorani qurol-yaroqlarini ishlatmagan holda 11 voylarda tez o'tib ketaman. O'ylaymanki, bu safar ham bitta urinishda chiroyli qilib o'tib ketaman deb. Muhimi, bo'ri boyvachchani slyaniyaga olsam bo'lgani. Xo'p, agar slyaniyaga olmasam ham, almaz jangisini ko'taruvchi upgrade kartalar bor. Adashmasam 7 dona karta talab qilardi. 9-chi slyaniyaga baribir bo'ri boyvachchani kuchaytirib olaman-da, agar bu yerdan tushib bermasa. Sindelda hozir 2-chi space priyomni joyiga kiritib, himoyasini buza olmadim. Afsus, uroqo Sindel uni boshini gangillatib qo'yishim kerak. Bosganini deb o'ylagan u, lekin bosmadim. Xo'p, Sindelda o'lim belgisi hozircha bor. 2-ni tiqib boraman, ish qilib yaxshi lukam berdi. Himoyasini yorib o'tdi, lekin oxirida juda ham kam urun chiqarib beryapti-da. Lukan, adashmasam, bundan avvalgi o'tirishlarda 600 ming, 500 mingdan ko'proq urun chiqarib beryapti. Xo'p, balkim u safar men boshqacha zborka qilgan bo'lsam kerak. Xo'p, Nupsaybitni bu yerda oyog'ini joyida bog'laymiz. Aynan mana shu eshak menga kerak edi. Ha, aytgancha Lukanda bundan avval Davadil bor edi. Agar Davadil bo'lganda yaxshini urun chiqarib berardi. Xo'p, nupda 1.5 million joni bor. Lukanga almashib olib, bunga 2-ni joyda tiqaman u. Shundan keyin buni hozir chiqarib ololmayman, chunki bu yerda hozir uni qalqoni buzilgan holatda space prom kiritib bormadim. Ana endi kiritib bordik. Lukanda xrabrist effekti ham yondi. Xo'p, Sindelni kuchi yetadi deb o'ylayman. Zo'r 45 soniya vaqtim bor. Bemalol Jokerdan qutulib olishim mumkin. Muhimi, Uxmilka kartalarini hozirda Joker otmay tursa bo'lgani. Xo'p, 2-ni dang'illatib tiqaman. 148 ni juda ham kam urun. Xo'p, zahar kartasini otdi. Promoxga ketadi asosiy zarbalarim. Sindelda ham hozircha zahar kartasi bor. Muhimi, Uxmilka kartani qo'liga olmasa bo'lgani. Uxmilka kartani oldimi? Xo'p, yana zahar otdi. 2-ni tiqaman, o'lim belgisi bor. Lukan berdi hozir Jokerni aniq chiqarib yubora olmaydi. Muhimi, unda o'lim belgisi bor. Ana, Uxmilka kartani ham otib, mani qurolimni bizda. Xo'p, Sindelda 2-chi space priyomni kiritsam, obbo, ovozni o'chib qoldi. Kimdir telefon qo'yapti. Kimdir telefon qilishni boshladi. 5 soniya vaqtim bor. Sindelda 1-chi space priyomni kiritib, Jokerni chiqarib yubordim. Shunaqa o'zi keraksiz paytda telefon qilib qolishadi. Sal qoldi-da. Lekin amalladim. Endi menga bu yerda bo'ri boyvachchani slyaniyaga bersa bo'lgani, bermasa ham 9-chi slyaniyaga o'zim kuchaytiraman va bu minorani 2 marotaba o'ta olar ekanman. Xo'p, eng qiziqarli daqiqalar va menga bu yerda Kitana xonimni berdi. Afsus, afsus. Hammali hech qisi yo'q, hech bo'lmaganda bo'ri boyvachchani upgrade kartalar orqali 9-gacha kuchaytirib olar ekanman. Akkaunt dushalar sonini ham bugunning o'zida juda ham
tez yo'qotib ishlatib tashlayman tilla tangalarni ham ana undan keyin Abdurahmon akadan azgina ajdar toshini sotib olamiz, ko'ramiz. Lekin u ajdar toshlarini to'g'risi ishlatgim kelmayapti. Sababi sovuq urush minorasi kelganda ana o'sha minoraga ishlatish uchun ketidan esa adashmasam qora ajdar minorasining chaqiruv to'plamlari kelganda ham o'sha ajdar toshlarini ishlatamiz. Hozirda esa men bo'ri boyvachchani slyanasini ko'tarib qo'yishim kerak bo'ldi. Shun bilan Nupsaybut va ana u spawnni bir amallab uchinchi slyanaga ko'tarib olishim kerak. Va nihoyat bo'rini ham 9-inchi slyanaga kuchaytirib oldim. Balkim Kashmar minorasining keyingi qurug'ida bu bo'rida bir o'ynab ko'rarman. Endi bu bo'ri asosiy jangovar emas, lekin sapr trollida yaxshigina o'zini ko'rsata oladi. Shu bilan ertalab katta shamol minorasining birinchi qurug'ini ham o'tishim kerak. Juda ham yaxshi bitta doni shu bo'ri boyvachcha qurug'ichilar jamoasida X bo'lmay turibdi. Nasib qilsa buni ham tezda kuchaytirib olaman deb umid qilaman. Kelinglar endi shu joyiga bitta almas sandiqchasini ochsam va u yerdan bir qiziqarli epic kartani olaman deb umid qilaman. Hozircha akkauntda dushalarni kamaytirib turibman. Shu chamasi shu 150 mintacha dusha qolsa yetadi, balkim 100 tigacha tushirib qo'yishim ham mumkin. Bu dushalarni qayerga ham ishlatardim, qayerga ham ishlatardim. Umid qilamanki, hozir menga eng kerakli bo'lgan epic kartalardan bittasi tushib bersa bo'lgani. Xo'sh, to'plamchani ochamiz va menga bu yerda qaysidir epic karta X bo'lishi ham mumkin. Lekin katta shamol minorasidan tushuvchi bo'ri boyvachchani brutal epic kartasi tushib turibdi. Juda ham qimmatga tushdi. Lekin bu epic karta juda ham zo'r. Qashatga zarbalarni juda ham zo'r chiqarib beradi. Lekin bularni chaqiruv to'plamlaridan ham yoki de minoradan ham olish mumkin edi-ku. Lekin bu minorada eng noyob epic karta hisoblanadi. Aynan shu katta shamol minorasini o'zida. Ertalab esa finalni o'tarkanman. Qisqasi men hozir ishga kech qolganman. Shuning uchun bu finalni men tez o'tib ketishim kerak. Bo'ri boyvachchada sriminalni trubkalar X bo'lib yotdi, Fujinda ham bor ekan. Demak, ular meni yaxshi effektlarimni o'g'irlab olishi aniq. Shuning uchun men jamoaviy jalla jamoasida tez o'tib ketaman. Raidingga men o'sha bo'ri boyvachchani brutal epic kartasini taqib qo'ydim. Tez o'tib ketishim kerak, sababi ishga kech qolganman. Bularni tez-tez o'tib bo'lib, shu bilan ishga qochaman. Xo'p, bo'ri boyvachchiga jamoaviy jalla tushish juda ham qiyin, chunki unda o'zini braniyasi turibdi, negativ effektlarga qarama-qarshilik ko'rsata oladi. Xo'p, u mana qalqonimni o'g'irlab oldi. Sentai Saver orqali menga keluvchi tushuvchi qalqonni trubka orqali o'g'irlab oldi. Xo'p, Livinning o'zi ekan, vaqt ketib o'tirmasin. Raidning o'zi hozir ikkini shunday o'tqaman-u, undan joyda qutulib qolaman. Fujin tushdi. Fujin har doimgidek eng yomon ko'rgan va eng qo'rqqan almazjanchilarim sirasiga kiradi, chunki men uni endi uraman degan paytda menga zarba kiritib qolganini bilmay qolasiz. Shu darajada boshlang'ich hujumi tez, hayron qoladi. Voy, bo'tta hozir Fujin Raidni o'ldirib qo'ydi. Va Shansunni pasivkasi yaxshigina ishladi. Fujin o'zining jonini 1,260,000 topni to'ldirib oldi. Hozir men Raidimda joyda tushaman, bo'ldi. Bu Fujin bilan qazlashib o'tirmayman. Joyda ikkinchi space probe'ni kiritgandan keyin tezda qutulib olaman deb o'ylayman. Xo'p, ikkinchi space probe'ni joyda tez yig'ib olib, ikkinchi qamon qalqon buzilgan la'nat effekti ham bor. Fujin bilan xayrlashib qolamiz. Shansunni joni esa yo'q, bo'tta hozir oxirgi o'q ishlab qoldi. Ana bu tuz rukave razbonika epic karta sababli. Fujinda u karta X mi? Shu tarafiga e'tibor beribman. Bo'ldi, bu yerda Shansundan joyda qutulib olib, birinchi krupka yakun yasaymiz. Bu oddiy minoradan menga tushuvchi barcha almaz jangchilar allaqachon X bo'lib bo'lgan.
Ha, Lukan M11 juda ham zo'r almas karta tushdi. O'rtoqlik ko'rib turgan edi, akkaunt hisobida dushalarni yaxshini kamaytirdim, tilla tangalarni ham kamaytirdim. Ajdar toshlarini chiroyli qilib akkaunt hisobiga qo'shib oldim. Xo'sh, o'rtoqlar, videoni sekingina shu yerda o'z nihoyasiga yetkazsam bo'ladi. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta video kommentariyasiga o'z fikrlaringizni yozib o'ting. Sizlar yozib borgan har bitta kommentariya kanal rivoji uchun kattakon hissa qo'shadi. Endi sizlar bilan keyingi videolarda uchrashguncha xayrlashib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men ishga kech qolib ketyapman, shuning uchun tezda videoga yakun yasab, ishga bormasam bo'lmaydi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.